Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Mana Farux Media ikkinchi o'yiniga start bergan, albatta glavni prizlar mana shu. Farux Media, assalomu alaykum. Yaxshimi? Bo'lmadi, kechmi? Assalomu alaykum. Ishlar bilan charchamasdan. Mana ikkinchi rozgarsga start berdik. Do'stlar, hali hech kimda yo'q, sukot turibdi. Jigarlar mana qarang. Ko'ryapsizmi? Glavni priz. Glavnisi. Do'stlar, nima deymiz? Obshiy belga kelamiz, biletiga. 250 dona bileti. Biletin narxi 1000 rubldan 50 ta priz. 1000 rubl emas. 500 rubldan. 500 rubldan. 1000 rublga 2 dona. Bileti 500 rubldan. Hozir 100 9 ta bilet ketdi. Xullas 90 1 ta bilet qolgan. 91 dona bilet qoldi. Yo'q. 109 dona ketdi. 149 ta bilet qoldi. 149 degan. Ikkinchisida 149 ta bilet qolibdi shu skuter o'yinida. Bu skuter yangi veb-skasi. Yil necha? 2021. 2021 yil. Kim agar YouTube olsa qo'shib qo'ysa buni. Foydali deyman. Foydali loqmadi o'zini olsa o'zi oli yangi 2021 ham pedal bilan ham benzin. O'zi beriladi. Pul berilmaydi, o'zi beriladi. Ha, o'zi beriladi. Pul deyapti ko'plar ikkinchi skuter beradi. Siz do'stlar nima deymiz? Hammaga omad. Birdek omad. Agar laji harakat qilamiz, laji bo'lsa shu chorshanba, yana bugun dushanba. Shanba bo'lsa chorshanba kungacha final. Final o'yini. Bitta skuter qo'yganmiz. Prizlarni gapirib o'tinglar. Bitta skuter glansi, ikkinchisi halalinik, stralli mashina, 3 ta motosikl smart televizor, ke qolgani pul konvert. 10 ta brezilik somonli, 34 ta 100 somonli pul konvert bor. Bitta halalinik, bitta stralli mashina, ikkinchisi 3 ta televizor, motosiklik smart. Motosiklik smart. Bitta glavni novo, glavni bo'l, keyin brezilik somonlik 10 ta. 10 ta brezilik somonlik, 34 ta 100 somonlik. 34 ta 100 somonlik do'stlar. Ajab emas, prizlar 50 ta priz. 250 dona bilet. 500 rubl az tashlang, hozir biletni olasiz. Chorshanba kungacha final. Inshaalloh tugasiz. Nasib bo'lsa biz Moskvaga boramiz, niyatdamiz bu bir haftaga borib kelishimiz. Mana chorshanba kuni ham shu o'yinni chiroyli qilib o'tkazib, keyin Moskvaga. Ikkinchi o'yinga nasib bo'lsa start beramiz, yalla. Don like'ni bosinglar, sayfani tur kanalga, Farux Media kanalga. Jigarlar, unda obzorni tutamiz. Nasib video obzor. Qizg'ina bo'lsa. Operator Farux Media.